Oydan güzelliğin bilmez bu sanem, billeri çumalı, tam tam gülbeden. Husnige iliq söz ayta almasam, elning hizmetide yürgen bolaman. Ustoz menge kılgen dualarda cam, tongdan issiq mehrin sezip duraman. Mehrige münasip tuhfa bermesem, halkning hizmetide yürgen bolaman. Dodocuğan deyip kuçar, uç yaşar bolam. Go'yo ki o'zimni ko'kda ko'raman, ko'zdagi jilvasini ko'ra olmasam, xayolda xalq bilan yurgan bo'laman. Kattakon katta ish qilyapti qarang, kundan kun yurt obod, shodlik tuyaman. Ishonchiga mos so'z topa olmasam, xalqim xizmatida yurgan bo'laman. Itlar yo'lin to'sar, sher yurakni ham jigar jigarining jigarin tilgan zolimga javoban toshlar otmasam, xalqim xizmatida yurgan bo'laman. Xalqning xizmatida bo'laylik. Assalomu alaykum O'zbekiston.